Kundalik hayotda har kuni turli manzillar sari otlanamiz va albatta gavjum chorrahalarni kesib o'tishda piyodalar o'tish joyi, shuningdek, o'rnatilgan svetoforlar yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda muhim hissa qo'shadi. Ammo ba'zi holatlarda piyodalarning svetofor chiroqlariga e'tibor qaratmagan holatda yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilmay kechib o'tish holatlari ham uchraydi. Bu albatta nafaqat piyodalar hayotda, balki haydovchilar uchun xavf tug'diradi. Buxoro viloyat Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yaqinda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida piyodalar uchun yangi bir qulaylik yaratildi. Yo'llarda bosish tugmasi orqali boshqariladigan svetoforlar hamda svetofor vaqtini teskari hisoblovchi indikatorlar o'rnatildi. Bugungi kunda haydovchilarimizga qulaylik yaratish, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida Buxoro viloyatining barcha shahar tumanlarida, ayniqsa Buxoro shahrida yangi yo'l belgilari o'rnatib chiqildi. Shuningdek, yo'l yotiq chizilari qaytadan chizilib, bu orqali harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida mazkur ishlar amalga oshirilmoqda. Mazkur moslama viloyatning 3 ta hududi, Buxoro shahri, Qorako'l va Buxoro tumani hududlaridagi piyodalar uchun mo'ljallangan svetoforlar oldida o'rnatilgan. Albatta, yo'llarda hayot xavfsizligini ta'minlashda amalga oshirilayotgan tadbirlar muhim o'rin tutadi. Faqat bu qulayliklardan o'z o'rnida unumli foydalanish lozimligini yoddan chiqarmaslik lozim. Situatsion kameralarning ham yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda ahamiyat katta. Yo'llarda qoidabuzarlik orqali tezlikni oshirib kelayotgan fuqarolarning turli bahonalar bilan vaziyatni yumshatish yoki qochib ketish hamda yo'l patrul xizmati xodimlari ayblov qo'yish maqsadida turli video yozuvlar orqali qarshilik ko'rsatish holatlari ko'p uchraydi. Zamonaviy planshet hamda body kameralar bilan har bir yo'l patrul xizmati xodimlarining ta'minlanishi esa aynan mana shunday holatlarga chek qo'yish uchun juda qulay bo'ldi. Bundan tashqari olis hududlarda quyosh nurlaridan quvvat olib ishlaydigan ko'chma svetoforlar ham o'rnatildi. Ushbu svetoforning qulayligi shundaki, uni istalgan manzilga o'rnatish mumkin. Asosiy maqsad o'quvchilarning xavfsizligini ta'minlash bo'lib, bolalar gavjum mahalda bu svetofor o'rnatiladi va o'quvchilar dars soatlari boshlanib, maktab binosiga kirib ketishgach yo'ldan olinadi. Bugungi kunda jamoat tartibini saqlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish, ayniqsa yosh bolalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olish maqsadida Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mana ko'rib turganingizdek ko'chma svetofor moslamasi o'rnatildi. Bu orqali ertalabki tig'iz vaqt oralig'ida hamda o'quvchilarning mashg'ulotlardan qaytish vaqtida harakat xavfsizligini ta'minlash uchun ushbu qurilma o'rnatilgan. Respublikamizning ko'rki hisoblangan Buxoro shahrida amalga oshirilayotgan bu kabi samarali ishlar yurtimizni dunyoga tanitishda, aholi xavfsizligini ta'minlash hamda yo'l transport hodisalarining oldini olishda katta hissa qo'shmoqda.